rasmlarni stiker yasash. Men saqlangan xabarga kirib oldim. Stikerlar bo'limiga o'tib, plyusni bosdim. Bosib, birorta rasmni olamiz. To'g'irlaymiz. Qaysi qismi kerak bo'lsa bizga. Endi mana qirib qolishni bosganimizda yana ustiga bosishimiz kerak. Shunda obyektni o'zi qirqiladi bizga. Endi stikerni yuborish qilamiz. Bu bunaqa stiker bo'lib bordi. Yana bir ko'ramiz. Yana plyusni bosamiz. Endi birorta rasmni belgilab ko'ramiz. Shuni qilib ko'ramiz. Obyektni qirqib olish. Ustiga bosganimizda qirqiladi. Mana o'zi bitishgani bosamiz. Stiker yuborishni bosamiz. Mana yana bitta stiker tayyor bo'ldi. Yana plyusni bosib, endi rasmni o'z holicha jo'natib ko'ramiz. Qaysi qismi kerak bo'lsa biz to'g'irlab olamiz. Yana stikerni yuborish.